Qo'lingdan birorta ish kelmaydi, latta. San o'zi hech narsani uddala olmaysan. Erkak ham shunaqa bo'shashgan bo'ladimi? E, lapashang. Ey! O'zingni o'ldirmoqchimisan? Jonimdan to'ydim. Hech kim yordam bermayapti. Hech kim yordam bermayapti. Kim yordam berishi kerak senga? Yaqinlarim, do'st deganlarim hech kim yordam qo'lini cho'zmayapti. Yordam bermayapti hech kim. Jonimdan to'yib ketdim. O'zimni o'zim o'ldirmoqchi. Ey, menga qara. O'zingni qo'lga ol. Qaddingni tik tut. Birovdan yordam kutma. Ular ustingdan tepib o'tsa o'tadiki, lekin hech qachon yordam bermaydi. Faqat o'zingga ishonishing kerak. O'zingga! Ana endi javob ber. Uddalaysanmi? Uddalayman. Eshitmadim. Uddalayman. Balandroq! Uddalayman. Yanayam balandroq! Uddalayman! Ana endi o'zingga kelding. O'zligingni yo'qotma. Faqat o'zingga ishon. Siz ham uddalaysiz. Faqatgina o'zingizga ishoning. Boshqalardan yordam kutmang.